Inson dedi: "Meni yo'ldan urding shayton." Shayton dedi: "O'zing o'qimading Qur'on." Inson dedi: "Meni boshlading zinoga." Shayton dedi: "Mehring oz ekan Xudoga." Inson dedi: "Jannatdan quvildim sen deb." Shayton dedi: "Ne buyursam ketding-ku yeb." Inson dedi: "Iflosroq yo'q saning qadar." Shayton dedi: "Oqpadarlar mendan battar." Inson dedi: "Uchdim senday ig'vogarga." Shayton dedi: "Ergash edi payg'ambarga." Inson dedi: "Yengolmadim hech sozingni." Shayton dedi: "Tashlamaydi namozingni." Inson dedi: "Sen maxluqsan eng berahm." Shayton dedi: "Sultonlarchi, ayt unda kim?" Inson dedi: "Sen jirkanchsan har bir ishda." Shayton dedi: "O'zingdan yasama farishta."